Men kollagen Trinity. Teri, soch va tirnoqlarni kuchaytiraman. Elastiklik va namlikni tiklayman. Yosh ko'rinishga yordam beraman. Sog'lom va go'zal bo'lish men bilan oson. Men energiya beraman. Bir stakanda protein, vitamin va minerallar. Tez tayyorlanaman, yengil hazm bo'laman. Ochlikni bosaman, energiya beraman. Shirin banan ta'mliman, lekin ortiqcha shakar yo'q. Ochlikka bahona yo'q. Salom. Men yashil tabiiy drenaj, 6 ta o'simlik kuchining birlashmasi. Ichganingizdan keyin ortiqcha suv va shishlarni tez chiqaraman. Tana hajmini kamaytiraman, energiya beraman va vazn tashlashni boshlab beraman. Meni ich, meni sev. Men sening birinchi qadam yordamching va seni eng yaqin do'sting bo'lib qolaman.